Aslida bu video oldinroq chiqishi kerak edi. Nu, nima qilganda ham hechdan ko'ra kech ma'qul deb hisobladik. Bu video o'rganishni endi boshlayotgan treyderlarning miyasida sal bo'lsa ham tartib yaratish uchun maxsus tayyorlangan. Uje tajribasi borlarga ham zarar qilmaydi, chunki videoni oxirida ko'pchilikning savollariga umumiy qilib javob berganmiz. Bizani har bitta videomizda qo'llab-quvvatlab, erinmasdan videolarimizni yaqinlari bilan bo'lishayotgan do'stlarimizga katta rahmat. Bu yaxshiligingizni unutmaymiz. Joningiz omon bo'lsin. Hammaga salom internet, sizlar Dado. Bugungi videoda biz indikatorlarni guruhlaymiz va ko'pchilikning savollariga javob beramiz. Video kalta bo'lishiga qaramasdan foydasi bo'ladi va keyingi chiqadigan videolarimizga o'ziga xos ssenariy va yo'l boshlovchi bo'ladi. Kanalda ikkita indikator haqida video bor. Shundan ham bu videoni sal kech qolib chiqyapti degandik. Shu indikatorlar playlistini tavsifda qoldiraman. Keyin bemalol kirib, tanishib chiqsangiz bo'ladi. U playlistga hali ko'p videolar qo'shiladi. Qaysi indikator sizni qiziqtirayotganini kommentda yozsangiz va bu indikator boshqa treyderlarga ham qiziq bo'lsa, shunga qarab ish qilamiz. Xullas, mavzuga qaytsak, yangi treyderlarning xatolari indikatorlarga keragidan ortiq ishonib, u ham yetmagandek qaysi indikator nimaga javob berishini tushunmagan holda ko'r-ko'rona ishlatishadi. Indikator bergan signalni tushunmasliklari oqibatida treyder sdelkalarni vohli ochish holatlari yoki aksincha sdelkalarni kech ochish holatlari kuzatiladi. Indikatorlar bu texnik tahlil asboblari hisoblanadi. Indikatorlar 3 guruhga bo'linishadi va har bittasi bir-birini kamchiligini to'ldirish uchun ishlatiladi. Har bir indikator o'ziga xos individual kod yordamida yasaladi. Shunga ham ko'pchilik treyderlar shu 3 guruh indikatorlaridan o'zlariga ma'qullarini bittadan tanlab ishlatishadi. Bitta umumiy qoida yo'q. Indikatorsiz quruq grafikni o'zi bilan ishlaydigan treyderlar bor va indikatorlarni kanda qilmaydigan treyderlar bor. Farqi yo'q. Asosiysi, siz o'zingizni qulay his qilsangiz bo'lgani va albatta, bu sizga foyda keltirish kerak. Xullas, indikatorlar 3 turga bo'linishadi dedik. Bular trend indikatorlari, hajm indikatorlari va oscillyatorlar. Trend indikatorlari. O'z nomi bilan bu indikator mavjud bozor holatini kuzatib boradi va bozordagi global tendensiyani namoyish etadi. Trendning potensial yo'nalishini va uni kuchini aniqlashga yordam beradi. Bozorning o'zgaruvchanligini kuzatishga o'rganmagan yangi treyderlar uchun ajoyib yordamchilar hisoblanadi. Eng ko'p ishlatiladigan va shu bilan birga yaxshi natijalar beradigan trend indikatorlari bu Moving Average, Bollinger Bands. Hajm indikatorlari. Ushbu guruh indikatorlari asosiy o'yinchilarni aniqlash uchun ishlatiladi. Har bir qulash yoki o'sish ortida katta miqdordagi pul turgani va bu aktivni narxini kutilmagan sakrashlarga olib kelishi hech kimga sir emas. Ushbu indikatorlar yordamida treyder aktivning bunaqa sakrashi ortida aynan nima sabab turganini aniqlashi osonroq bo'ladi. Chunki bu shunchaki e'tibor bermaslik kerak bo'lgan yolg'on harakat bo'lishi ham mumkin. Eng ko'p ishlatiladigan hajm indikatorlari bu oddiy volumes. Oscillyatorlar. Zonalarni cheklash orqali aktivning haddan tashqari sotib olinishi yoki ortiqcha sotilishini ko'rsatadigan indikatorlar. Ular potensial tendensiyani o'zgarishini aniqlashda ishlatiladi. Ushbu indikatorlar guruhi treyderlar orasida bozorni o'zgarishini taxmin qilish qobiliyati bilan mashhur. Boshqacha qilib aytganda, agar mumkin bo'lgan bozor o'zgarishini oldindan bilish kerak bo'lsa, siz oscillyatorlarga murojaat qilishingiz mumkin. Eng ko'p ishlatiladigan oscillyatorlar bu RSI va stochastik. Tajribali treyderlar savdo sistemamizga har bir guruhdan bittadan indikatorni olib, foydalanishni maslahat berishadi. Nimaga desangiz, oscillyatorlar bizga tendensiyani o'zgarishini ko'rsatadi. Trend indikatorlari sdelkani ochish nuqtalarini beradi. Hajm indikatorlari bo'lsa, signalni aniqligini tasdiqlaydi. Bularning har biri haqida alohida video bo'ladi. Shuning uchun hozir videoni asosiy temasiga o'tamiz. Ya'ni, ko'pchilikni qiziqtirayotgan savollarga javob beramiz. Xullas, azgina kelajagimizni baholaylik. Ertaga bizni nima kutayotgani haqida. Agar kimdir mani nomimdan biror narsa taklif qilsa, umuman olmang. Mani oldindan ogohlantiraman. Obro'mizga putur yetkazmoqchilarning adresiga qaratib aytilayotgan gap bu. Esingizda bo'lsin, Dado hech nimani pulga sotmaydi. Dado shundoqqa sovg'a qilishi mumkin. O'zingiz ham guvohi bo'layotgan bo'lsangiz kerak. Nimaga buncha narsani tekinga beryapti? Beta tochni qanaqadir siri bor deyotganlarni diqqatiga. Ya'ni, mani hali ham tushunmaganligi. Menga sizlarning pulingiz kerak emas. Oxiratda men sizlarning pulingiz bilan turmayman. Aksincha, sizlarga rahmat degan duoyingiz bilan turaman. Mani kanalimda hamma narsa bizani muslim va muslimalarimizga tekin beriladi. Xullas, o'zbekchani tushunsangiz bo'lgani, muammo bo'lmaydi. Demak, hamma narsani o'rganib olasiz. Hammasi sizlar uchun. O'zim ham yurtlarim.
Aytgancha, oldinda sizlarni xursand qiladigan bitta krutoy sovg'a bor. Bu faqat o'zimizgina uchun bo'ladi. Chunki bunaqa yordamni hammaga ko'rsata olmaymiz. Gruppa ochishimizdan tashqari boshqa narsa u. Xullas, ozgina sabr qilsangiz, Telegram yoki Instagramda xabarni olasiz. Nimaga gruppa ochyapsiz? Bu sizning konkurentlaringizga auditoriya yig'ishlariga oson va tayyor joy ko'rsangiz, mana javobim. Bizani bolalig'izlar ahmoq emas. O'zlari ham bilishadi kim qanaqaligini. Tak shu xavotirga o'rin yo'q. Bizani dunyo qarashimizga kimgadir tushunarsiz bo'lsa, sodda qilib tushuntiraman. Misol uchun, sizda bitta olma, menda bitta olma. Men sizga qo'limdagi olmani bersam, sizda ikkita, menda hech nima qolmaydi. Teskarisini qilib, siz menga o'zingizni bersangiz, xuddi shu natija bo'ladi. Sizda hech narsa qolmaydi, menda ikkita olma bo'ladi, to'g'rimi? Bizani holatimizda bu mutlaqo boshqacha. Ikkala taraf yutadi. Nima demoqchiligimni hozir tushunasiz. Sizda bitta ajoyib fikr bor. Menda ham bitta ajoyib fikr bor deylik. Men sizga o'zimnikini aytsam, keyin siz menga o'zingizni aytsangiz, ikkalamizda bir-biriga o'xshamaydigan mukammal ikkitadan fikr bo'ladi. Nimaga mukammal deyman? Chunki hammaning o'zini dunyoqarashi bor va hech kimning dunyoqarashi birovnikiga o'xshamaydi. Bu xuddi qo'limizdagi barmoq izlari kabi individual narsalar. Boyagi gapga qaytsak, xullas, kimdir nimadir deb bizani nomimizni sotib, sizga biror narsa taklif qilyapti deylik. Birinchidan, sразу qiladigan ishingiz, translyatsiyani chatiga yozasiz savolingizni, xo'p? Aytaman yo boshqa man yordamchilarim bo'lishadi. Sразу javob olasiz. Yo je ko'rmay qolsak, ko'rishimiz bilan javob qaytaramiz. Ikkinchidan, qiladigan ishingiz, Instagramimizga yozing. Aytdi, men lichna javob beraman savolingizga. Bu yana bir xil mashinaliklarni qo'liga tushib qolmasligingiz uchun aytaman. Indikatorlar haqida aytgan gaplarimiz esingizdan chiqmasin. Takliflaringiz kommentariyada kutaman. Boylik va sog'lik tilayman. Joningiz omon bo'lsin. Sizlar bilan dado bo'ldim. Capitão de areia